O'zbekiston bozorlariga oson kungaboqar yog'ini yetkazib beruvchi mamlakat Rossiya Federatsiyasi bo'lsa, 2021 yilning 9-fevraldan boshlab moyli xomashyo uchun eksport bojlari 30%gacha oshirildi. Agarda korxonalarimiz 100% quvvat bilan ishlasa, O'zbekistonda o'simlik yog'i moyiga bo'lgan taqchillik yuzaga kelmaydi. Iste'mol qilganimizda mana yog' yetadi bizga. Lekin me'yordan o'sha nisbatan ortiqroq iste'mol qilinyapti, 150 ming tonna yog'mi? Dunyo standartlariga ko'ra kishi boshiga sutkalik oziq-ovqat mahsulotlarida yog'ning miqdori o'rtacha bir kunda 90 gram tashkil qilish kerak. Shundan o'simlik yog'ining ulushi 27 gram tashkil qilish kerak. Respublika aholisini 34,5 million ekanligini inobatga olsak, bir yilga respublikamiz aholisi uchun 335-340 ming tonna o'simlik yog'i talab etiladi. Lekin hozirgi kunga kelib mamlakatimizda o'simlik moyining yillik iste'mol miqdori 450 ming tonnani tashkil qilyapti. Mahalliy korxonalar tomonidan o'tgan yilda 270 ming tonnadan ortiqroq o'simlik yog'i ishlab chiqarildi. Qolgan aholining ehtiyoji uchun talab etiladigan yog' o'simlik yog'lari asosan import hisobiga qoplandi. Bu foiz hisoblaganda 40% ni tashkil qiladi. Bugungi kunda respublikamizda 240 dan ziyodroq yog'may korxonalari bor. Ularning bir yillik o'simlik yog'i ishlab chiqarish quvvati 460-470 ming tonna o'simlik yog'ini ishlab chiqarish quvvatiga ega. Agarda korxonalarimiz 100% quvvat bilan ishlasa, O'zbekistonda o'simlik yog'i moyiga bo'lgan taqchillik yuzaga kelmaydi. Dunyo bo'yicha aholi iste'moli uchun 242 million tonna o'simlik yog'i kerak. Demak, o'tgan yilda ishlab chiqarilgan umumiy yog'ni hajmini oladigan bo'lsak, aholiga talab etiladigan yog'ga nisbatan 9 million tonna kam yog' ishlab chiqarildi. Buning sabablari endi bevosita o'sha dunyoda koronavirus pandemiyasining yuzaga kelishi, avj olishi sifatida buni keltirish mumkin. Chunki dunyo bo'yicha yetishtiriladigan soyani olasizmi yoki raps, masqar, boshqa turdagi kungaboqar o'simliklarni parvarishlar, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish imkoniyati ko'p joylarda bo'lmadi. Natijada hosildorlik tushib ketdi. 2020 yilning mart oyidan boshlab Rossiya Federatsiyasi o'sha xomashyo importiga cheklov qo'ydi. Natijada bizning korxonalarimiz yil davomida bor yo'g'i 126 ming tonna xomashyo olib keldi. O'simlik yog'ining oshish sabablarining 3-chi sababi qilib ko'rsatish mumkin. 2021 yilning 9-fevraldan boshlab Rossiya Federatsiyasida moyli xomashyo uchun eksport bojlari 30%gacha oshirildi. Uning eng pastki chegarasi tonnasi uchun 165 yevro etib belgilandi. O'zbekiston bozorlariga oson kungaboqar yog'ini yetkazib beruvchi mamlakat Rossiya Federatsiyasi bo'lsa, hozirgi kunda bir tonna kungaboqar moyining ulgurji bahosi hozir ushbu mamlakatda 2000 dollarga yaqinlashib qoldi. Butun dunyoda narx xomashyoga ham tayyor mahsulot, ya'ni o'simlik moyi narxlari ham oshyapti. Paxta yog'ining oshishini birinchi sababi ichki bozorda xorijdan olib kelingan o'simlik moyining yuqori narxdagi moyining ta'siri paxta yog'iga ham o'z-o'zidan ko'rsatdi. Chunki rastaga qo'yilgan savdo rastasiga qo'yilgan o'simlik yog'i, masalan, kungaboqar yog'i 20 ming bo'lib tursa, paxta yog'i hech qachon 10 ming bo'lmaydi. Importdan olib kelingan kungaboqar moyining oshishi paxta yog'ining oshishiga ham sabab bo'ldi. Ikkinchi sabab paxta chigiti narxi ham oshishi kuzatildi. Jumladan 1 kilogram paxta chigiti fevral oyida 3000 so'm bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib 5600 so'm tashkil qildi. 2 oy ichida paxta chigiti narxi 55%ga oshdi. Hozirgi kunda korxonalarimiz omborlarida 15 ming tonnadan ortiqroq paxta moyi bor. Bundan tashqari korxonalar omborlarida 200 ming tonnadan ziyodroq paxta chigiti bor. Bu paxta chigitini qayta ishlash hisobiga 35 ming tonna paxta yog'i olish ko'zda tutilyapti. Undan tashqari xorijdan xomashyo olib kelish hisobiga qo'shimcha o'simlik yog'i ishlab chiqarib bozorlarga yetkazib berish choralari ko'rilyapti. Hukumatimiz ham endi qarab turgani yo'q albatta. Joriy yilda
400 bin gektardan ziyatırak maydanga mayli ekinler yetiştirilişi gözde tutulmakta. Hazır kungabaka, soya, maskar ve başka mayli ekinlerin ek işleri başlanıp gitti. Bana şu kuzgu aylarına bağırıp biz bu ekilgen maydanlardan 500 bin tonla xomashyo yig'ishtirib olamiz va o'sha ushbu xomashyoni qayta ishlash hisobiga 144 ming tonna qo'shimcha ravishda ichki bozorga kungaboqar, masqar, rapis, zig'ir singari yog'larni ichki bozorga yo'naltirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bozorlarimizda yog' taqchilligi yuzaga kelmaydi. Hozir bozorlarda ham, korxonalarda ham, omborlarimizda ham o'simlik yog'lari zaxirasi yetarli miqdorda. Respublika aholisi ehtiyoj uchun 450 ming tonna yog' kerak bo'lsa, 270 ming tonnasini biz ishlab chiqaradigan bo'lsak, 180 ming tonna yog' import hisobiga olib kelinadi va iste'mol bozoriga yetkazib beriladi. Narxlarni barqarorligini ushlab qolish uchun Toshkent shahar hokimligi o'sha savdo yarmarkalarini tashkil qilyapti. Biz importdan iloji boricha xomashyoni olib kelib, qayta ishlab bozorlarga chiqarishni yo'lga qo'yyapmiz. Oyiga 18 ming tonna xomashyo olib kelib, qayta ishlab chiqaryapmiz. Qolaversa zaxiralarimiz ham bor. Bular ham ichki bozorga chiqarilsa, menimcha yog'ning keskin oshishi kutilmaydi. Qancha mahsulot bozorda ko'proq bo'lsa, narx-navo o'sishi shunchalik pasayadi. Agar qachonki bozorda mahsulot taqchilligi kuzatilsa, o'shanda narxlar oshadi. Agarda biz mana bu yil 400 ming gektar joyga moliya ekinlar eksak, aholi ehtiyojining 80-85% qoplay olamiz. Bu juda katta ko'rsatkich hisoblanadi. 10-15%, 20% agar chetdan bizga yog' kirib kelganda ham, asosan o'zimizda ishlab chiqarilgan yog' 15 mingdan tursa, xorijdan keltirilgan yog'ni 25 mingdan qo'ysa, hech kim olmaydi. Ular pastga tushishga, o'sha narxini pastga tushishiga sabab bo'ladi. Yog'may mahsulotlarini hozir tadbirkorlar olib keladi O'zbekistonga. Endi halol tadbirkorlik tamoyili degan narsa bor. Albatta mana shunga ham amal qilish kerak. O'sha faqatgina foydani ko'zlab, yog'ning taqchilligidan foydalanib qolib, o'sha narxlarni oshirib yuborish ham menimcha vijdonga to'g'ri kelmaydi. Bozor iqtisodiyot sharoitida bozorni nazoratga olish va uni bir reja asosida faoliyat ko'rsatishi o'zini to'g'ri. Chunki bozor iqtisodiyoti o'zi nomi bilan bozor iqtisodiyoti uni hech kim rejalashtirmaydi, planlashtirmaydi. Aholining ehtiyojidan kelib chiqqan holda hukumat chora tadbirlar ko'radi. Masalan, yog' bozorda qimmatroq bo'lib ketgan bo'lsa, qaysidir mahsulot qimmatroq bo'lib ketsa, o'sha mahsulotni bozorga olib kirib, narxini arzonlashtirishga harakat qiladi yoki subsidiyalar ajratish turli yo'llari bor buning. Korxonalarimiz 270 ming tonna yog' ishlab chiqarayotgan bo'lsa, bizning 460-470 ming tonna yog' ishlab chiqarish quvvatga egamiz. Agarda biz to'liq quvvat bilan ishlasak, korxonalarimiz ishlaydigan bo'lsa, yog' ortiqcha yog' foyda bo'ladi. Hatto eksport qilish imkoniyati ham ega bo'lamiz. Aytib o'tishim mumkin, yog'larimizning masalan, haqiqiy korxonalarda ishlab chiqarilgan, yog'may korxonalarda ishlab chiqarilgan yog'lar o'sha standartlarga to'liq javob beradi. Bozorlarda ba'zan uchrab qolyapti shu sifatsiz yog'lar. Mana yaqindagina o'sha paxta chigitini oldin xo'jalik yurituvchi barcha subyektlar olish imkoniyati bor edi. Hozir o'sha yog'larning sifatini yaxshilash maqsadida faqatgina yog' ishlab chiqarish standartlariga to'liq javob beradigan korxonalargagina chigit sotilyapti. Oldin masalan fermer xo'jaliklarigacha, hatto savdo tashkilotlari chigit topib qayta ishlab, kichkina sexida qayta ishlab bozorga chiqarib yubordi. Bular albatta sifatli deb ayta olmayman. O'sha biz zavodlarimizda o'sha hamma texnologik jarayonlar 100% bajariladi va sifatli yog' ishlab chiqariladi. Paxta yog'ining bir xususiyati bor, o'sha unda tarkibida zararli modda bor. Uni albatta ajratib olish shart. To'liq sikldagi korxonalar, masalan, qayta ishlash sikliga ega bo'lgan korxonalarda o'sha zahar 100% olib tashlanadi va o'sha o'simlik yog'i iste'molga to'liq yaroqli bo'lib, standartga to'liq javob beradigan holda iste'molga chiqariladi. Birinchidan, o'zimizda yetishtirilayotgan xomashyoning ishlab chiqarish xarajatlarini kamaytirishimiz kerak. Keyin, masalan, o'sha xomashyoni qayta ishlash xarajatlarini ham kamaytirishimiz kerak. O'sha tannarxni qachongina kamaytirib, o'zimizda mahsulot ishlab chiqarsakgina
o'sha o'simlik yog'i bo'ladimi, har qanday mahsulotning narxlari tushishi kuzatiladi. Biz o'sha sotsializm mamlakatida emas, unaqa ularda narx deb bilinardi. Teng tamoyillarga asoslangan bozor iqtisodiyoti o'tayapmiz ekan, narxlarni belgilash, ularni jilovlash mumkin emas. Chunki agar tasavvur qiling, agar narxlarni belgilaydigan bo'lsak, hozir paxta yog'ini ishlab chiqarish xarajatlari 15 ming so'm deylik, 1 litr, 10 mingga sotasan deb tadbirkorlar zarar majburlaydigan bo'lsak, ertaga korxona sinadi. Uning ortidan minglab ishchilar ishsiz qoladi.